Bandam deydi. Alloh taolo Qur'onda aytadi. Ko'p narsaga aqling yetmagani uchun men aytsam mayda gap demagin deydi. Bo'lar bo'lmas so'rab o'tirmagin deydi. Bir shohinshoh jahondan borib kichkina bir narsa so'rasang tahqir bo'ladi u. So'raganda shu og'zingga siqqanicha narsa so'ra degan. O'shani retseptini ham bergan bir oyatda. Robbana faghfir lana zunubana va kaffir anna sayyiatina va tawaffana ma'al abrar. Va shu zo'r gap degan. Pok Parvardigor, yurish turishim, o'tirishim hammasi seni rizoliging nazarida deb bilyapman. Dargohingda qabul aylagin, borimizni oshirib, yo'g'imizni yashirishingga ishonaman. Yagona iltimosimiz Parvardigoro, bu dunyoda oliyjanob insonlar orasida yashab o'tishni nasib qilgin deb so'ranglar degan. كان حلمي في وجودك.